Bu hech narsa emas. Hop, yiqildi, oyog'ini o'tkazdi, sal turtib yubordi. Ya'ni tark etmoqda, 10 kishi bo'lib qoldik. Hop, bu nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov, bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. O'zing u yog'iga javob beradi. Ko'z yoshlar bilan Nurbek chiqib ketyapti. Hechqisi yo'q. Yo'q, ha, Nurbek. Oh, raqibga imkoniyat. Jarima zarbasi berilsa kerak, chunki tashqari deydi. Voy! Nima bu, do'stlar? So'nggi umid goli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Bu Saidmurodov. Hozir pressing qilishyapti yigitlar. Aziz to'rtburchakchilari. Haliyam penalti! Ibragimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! Aynan Rustamjonov katta sahnaga chiqyapti, boya aytganimizdek. Vaqtni cho'zmayapmiz. Yo'q, hujumga. Bu o'zbekcha futbol Hasanov. mana shunaqa bo'ladi. O'rgan Saudiya, Hasanov, Zo'r, o'tdi. o'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, kirdi. Darvoza bo'sh. Gol! Gol!